Assalomu alaykum. Alhamdulillah musulmonmiz kanalining aziz obunachilari. Allohga hamd va sanolar, payg'ambarimizga salovat va salomlar bo'lsin. Bugun sizga qurbonlik qilish va uning fazilatlari to'g'risida ma'lumot beramiz. Qurbon bayrami kunlari Alloh taologa yaqinlashish maqsadida so'yilgan chorva hayvoniga qurbonlik deyiladi. Abu Hanifa radhiyallohu anhu fikricha qurbonlik qilishga qodir odamga vojibdir. Qurbonlik qilishning hikmatlari ko'p. Jumladan, qurbonlik qilgan odam Alloh taoloning buyrug'ini ato etadi. Kambag'allarga go'sht ulashadi. Qurbonlikka yaroqli chorva hayvonlari. Qurbonlikka yaroqli chorva hayvonlari va ularning eng kam yoshi quyidagicha. 6 oylik qo'y, 1 yoshlik echki, 2 yoshli mol, 5 yoshli tuya. Yuqorida sanab o'tilgan hayvonlarning erkak yoki urg'ochisi orasida farq yo'q. Eng afzal qurbonlik boqilgan, semiz va bozorda narxi baland hayvon qurbonlik qilish uchun eng afzal hayvon hisoblanadi. Shuning uchun ham sahobalar qurbonlik uchun hayvon sotib olib, uni hayitgacha boqar edilar. Binobarin, qurbonlik qilishga afzal hayvonlarning tartibi quyidagicha: tuya, mol, qo'y, echki. Qurbonlik qilish shartlari. Qurbonlik qilish shartlari quyidagicha: qurbonlik sotib olishga qodir bo'lish, qurbonlik chorva hayvonlaridan bo'lishi, qurbonlikning nuqsonsiz bo'lishi, shariat belgilagan vaqtda qurbonlik qilish. Qurbonlik qilishga monelik qiladigan nuqsonlar: qurbonlik qiladigan hayvonning bir ko'zi mutlaq ko'rmasligi. Qurbonlik qiladigan hayvonning mo'tadil yurishi va o'tlashiga ta'sir qiladigan darajada kasal yoki badanida qotir yoki jarohati bo'lishi. Haddan ziyod cho'loq bo'lishi, haddan tashqari ozg'in bo'lishi, yuqorida aytilgan ayblardan yanada kattaroq nuqsoni bo'lishi. Bundan boshqa nuqsonlar, masalan, shoxi singan, quloqi teshilganga o'xshash nuqsonlarning bo'lishi makruh bo'lsa-da, bunday hayvonni qurbonlik qilish joiz. Shuningdek, bichilgan hayvonni qurbonlik qilsa bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bichilgan 2 qo'y qurbonlik qilganlar. Qolaversa, bichilgani uchun uning go'shti mazaliroq bo'ladi. Qurbonlik qiluvchiga tegishli hukmlar. Erkak ham, ayol ham qurbonlik qilish joiz. Oila uchun 1 qurbonlik qilish kifoyadir. Dunyodan o'tgan qarindoshlar uchun qurbonlik qilish joiz. Qurbonlik qilishga qodir bo'lmagan odam uchun qurbonlik qilib berish joiz, biroq uning roziligi shart qilinadi. Qurbonlik qiluvchi hayvonni o'zi so'yishi afzal. Agar musulmon kishini ham vakil qilsa, joiz. Vakil qilingan kishi kimning nomidan qurbonlik qilganini bilishi shart emas. Agar yashayotgan shahrida shariatga muvofiq qurbonlik qilishga sharoit bo'lmasa, boshqa shaharga qurbonlik qilish pulini yuborib, kishilardan birini vakil qilib belgilaydi. Qurbonlik qiladigan kishi Zulhijja oyi kirganidan keyin hayitgacha soch, soqol, tirnoq va boshqa tuklarini olishi joiz emas. Bundan boshqa usul qilish, soch tarash, atir sepish, ayoliga qo'shilish kabi ishlarni qilish joiz. Ishlar. Qurbonlikni so'yishdagi makruh ishlar. Qurbonlikni qilinayotgan hayvonning ko'z oldida pichoq qayrash. Boshqa hayvonning oldida qurbonlik so'yish. Qurbonlik qilinadigan hayvonning oyog'i yoki bo'ynini sindirish. To'k bilan karaxt qilib, peshonasiga bolta yoki pichoq bilan urib ozor berish. Yuqorida aytilgan qurbonlikka taalluqli fiqhiy ahkomlardir.
Qurbonlik qilishdan asl maqsad esa qalbda Alloh taoloni zikr qilib, ul zotga nisbatan taqvo hosil qilish ekanini unutmaylik. Zero Alloh taologa qurbonlikning go'shtlari ham, qonlari ham ko'tarilmaydi. Ul zotga sizlardagi taqvo ko'tariladi. Vallohu alam. Alhamdulillah, musulmonmiz kanaliga obuna bo'lishni unutmang, birodarlar.